Agroservis do'konida mutlaqo tekinga dori apparat tarqatilmoqda ekanlar. Tekinga dori apparat yutmoqchi bo'lganlar shu videoga hoziroq bitta like bosib turib, kommentariyaga kirib omad deb yozib beradigan bo'lsangiz, Agroservis do'koniga kelganingizda istalgan turdagi mototsikl xarid qilishingizdan qat'i nazar bitta mana shunaqa dori apparat mutlaqo tekinga qo'shib beriladi ekanlar. Sharti juda ham oddiy. Hoziroq shu videoga bitta like bosing va kommentariyaga kirib omad so'zini yozib keting va tekinga dori apparat yutib oling. Xo'p, bugun sizlarga mototsikllar ichida eng zo'ri, sifatlisi bo'lgan TX 76 kuchli mototsiklimizni ko'rsatmoqchiman. Narx-navos bilan ma'lumotini berib o'taman va ko'pchilik ukam razmerga o'zgaradigan chizillaridan ham bormi deganlar uchun razmerga o'zgaradigan chizillarimiz ham tayyor bo'ldi. Shu munosabati bilan bu chizillarimizni ham ma'lumotini berib ketaman. Razmerga juda ham zo'r o'zgaradi. Bitta bo'lgan o'zida ichkariga torayib, kengayib razmerga o'zgarib beradi. Ko'rishinglar mumkin, ichkariga tashqariga siljiydi. Ikkalasi ham kerak bo'lsa bir dona agatni ichida ishlaydigan darajada siljitsalaring ham bo'ladi. Mana ko'rishinglar mumkin, bu tomoni xuddi shunaqa bo'lib siljib, chuplashadi. Bu degani 26-25 santimetrlik joyda ham bemalol bir dona agatni ichiga tushirishinglar mumkin. Xohlasalaring ikkita agatni ichiga yoki da ekinni tayrog'ini ham kultivatsiya qilib ishlatish uchun mo'ljallangan chizillarimiz ham yetib kelgan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, shu videoga like bosib, videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, narx olari bilan tanishtirib o'tamiz va akalar aytib o'tgandi, shu videoga like bilan kommentga kirib omad deb yozganingiz uchun tekinga dori apparat beramiz. Ukam bizga dori apparating qiziq emas deganlar uchun akalar o'zingizni omadingizni sinab ko'rish imkoniyati ham bizni do'konimizda mavjud. Agroservisga kelib, istalgan turdagi mototsikl xarid qilishingizdan qat'i nazar to'g'rida turgan barabanni bir marta aylantirish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Barabanni aylantirib bizga ukam nima naf deganlar uchun barabanni ichida sovg'alarni ko'rib turishlar, drellar, balgarkalar, shurpavo'llar ko'rib turgan shuncha sovg'alaring mana hammasi barabanda bor sovg'alarimiz shu yerda turibdi. Mana ko'rishinglar mumkin, shurpavo'r, balgarka, drellar, shu yerdagi hammasi tekinga akalar. Faqatgina kirasiz, mototsikl xarid qildingiz, mashinangizga yuklab bo'lganingizdan keyin shuna kirib turib barabanni aylantirasiz va qanaqa sovg'a tushishidan qat'i nazar shu yerda barabanda bor sovg'ani hammasi mana mana shularga terib qo'yganmiz akalar. Shunday barabanda tushgan sovg'ani bemalol olib ketish imkoniyati bor. Ko'rishinglar mumkin, mana drellimiz tushyapti akalar. Drell tushgani uchun siz endi mana shunaqa drellni pulga emas, tekinga xarid qilib olish imkoniyati sizda mavjud bo'ldi. Bitta mototsikl oldingiz va tekinga drell yutib oldingiz. Bu faqatgina agroservisda. Yo'nalishini aytib o'tdim akalar. Kelasiz, istalgan turdagi mototsiklni xarid qilishingizdan qat'i nazar 7 ot kuchi bo'ladimi, 15 ot kuchi bo'ladimi, 9 ot kuchli bo'ladimi, farqi yo'q. Istalgan turdagi mototsiklni xarid qilishingizdan qat'i nazar bitta shunaqa barabanni aylantirasiz va o'zingizni omadingizni sinab, necha pullik narsa bo'lishidan qat'i nazar 500 millik bo'ladimi, 1 million so'mlik narsa bo'ladimi, barabanni shuni aylantirib tushgan narsani besplatniy olib ketasiz. Faqatgina shu videoga like bosib, kommentariyaga kirib omad deb yozib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Xo'p, endi ukam mototsiklni tanishtirgan deganlar uchun mototsikl akalar uyda, xo'jalikda ishlatish uchun eng zo'ri va ot kuchi ham maksimalni yaxshisi va xo'jalikda zo'r ish beradigani bu har doim 7 ot kuchli mototsikllar bo'ladi. Chunki yosh kattaroq odam ishlatsa ham yoki birinchi marta mototsikl ishlatayotgan odam bo'lsa ham unaqa qiyinchilik tug'dirmaydi va yoqilg'i turi ham benzinli bo'ladi hamda uyingizda hamma ishlaringizni qilib beradi. Yuk tosh xizmati bo'ladimi, agat olish bo'ladimi, chizil qilish bo'ladimi, pluglash bo'ladimi va orqasidagi kichkinagina chizilini xizmati bo'ladi. Xullas hamma ishingizni qilib beradi va mana bunaqa aravalari bilan komplekt oladigan bo'lsangiz sizni yuklaringizni ham toshib berish vazifasini bajaradi. Xo'p, ma'lumotiga o'tadigan bo'lsak, mototsikllar ichida eng zo'ri, eng sifatlisi TX firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan mototsikli bo'ladi. Chunki har doim biz sizlarga eng zo'rini, eng sifatlisini ulashishda davom etyapmiz. Nima uchun bu TX mototsikli eng zo'ri ekan, farqini ko'rsatgan deganlar uchun ko'rishinglar mumkin, bizning do'konimizda barcha turdagi mototsikllardan mavjud, lekin biz sizlarga har doim eng zo'rlarini ulashamiz. Ko'rishinglar mumkin, oddiy misolda ham 7 ot kuchli mototsikllar ichida balonlari ham katta razmerga qo'yilgan bo'ladi. Bu TX mototsikllarni boshqa 7 ot kuchli mototsikllar 408 bo'ladigan bo'lsa, TX mototsikllarining balonlari ham 410, bu degani katta balonlarda. Undan tashqari eng qiziq joyi akalar, 1 yildan garantiyalari yozib beriladi. 1 yildan garantiyasi, kak polojini yozib bosib beriladi.
Xo'p, narxiga o'tadigan bo'lsak, narxi akalar 4 million so'm, 4 million so'mda ichida 3 qatordan 6 qator mana bunaqa frezalari bor o'zini. Bunaqa frezalarini 100 so'm qo'shib beramiz. Xo'p, undan tashqari xohlasangiz tekinga dori apparatini oling, xohlasangiz do'konimizning ichiga kirib barabanda aylantirib o'z omadingizni sinab ko'ring va qanaqa sovg'a tushishidan qat'iy nazar, Matablokka 4 million so'm sanagan pulingizni ichida akalar barabanda aylantirib 400 minglik sovg'a yutasiz, 500 minglik sovg'a yutasiz, u sizni o'zingizni omadingiz va o'sha sovg'ani ham tekinga olib ketish imkoniyati sizda bo'ladi. Xo'p, ma'lumoti ot kuchi 7 ot kuchli, 170 motorlik, yoqilg'i turi benzin. Benzin belki akala 3 litrli bo'ladi. Soatiga 500-600 gramdan benzin rasxod qilib beradi. Xo'p, yurishlari zavodnoy orqali yarimta topganinglarda zavod bo'ladi va sizlarga juda ham zo'r ishlab beradi. Motori uzoqroq umr xizmat qilsin deganlar vozdixiga 50-60 gram moy qo'ying va sizga uzoqroq umr xizmat qilib beradi. Baloniga keladigan bo'lsak, balon 410 motovlar ichida katta balonlardan qo'yilgan hamda reduktori ham katta baquvvat reduktorlardan qo'yilgan. Bundan ham tashqari orqasida qishloq xo'jaligi, qishloq xo'jaligiga suv nasos, karcher apparatlarini ulab ishlatsalaring bo'ladi. Ko'pchilik keyin so'raydi, rollari legrovka bo'ladimi-kam? Rollari palantga, balantga, pastga legrovka qilib ishlatsalaring bo'ladi. Keyin ko'pchilik ukam bizning ekinimizning orasi torroq, shunga chizil qilib ishlatmoqchimiz deganlar uchun mana bunaqa chizillarimizni yasab qo'yganmiz akalar, ko'rishlar mumkin. Bu chizillarimiz bitta bo'lganligining o'zida razmeriga o'zgarib, torayib, kengayib ishlab beradi mana sizlarga. Eng katta razmer bo'ladigan bo'lsa chiqarishinglar mumkin, mana katta razmerda bemalol kengaytirishinglar mumkin. Yo'q, ukam bizga katta emas, kichikroq bo'lsin, torroq agatlicha deganlar uchun buni bitta bo'shatasizlar, sursalaring ikkalasi ham o'rtaga keladi. Shuni shu holatidagilar 20 santimetrli joyi o'ylanmasdan kultivatsiya qiladigan joyi. Baloni ukam qandoq deganlar uchun balonini shuni aylantiradigan bo'lsangiz, bitta shu 20 santimetrli joyida qoladi. Xullas, kelsalaring shu yerda ishlatib tekshirib, qolgan ma'lumotlarni ham beramiz. Narxlari hamyonbop. Xohlasalaring eng zo'ri, eng sifatli TIHA motoblogini oling. Xohlasangiz boshqa turdagi motoblogni oling, farqi yo'q. Qanaqa turdagi motoblogni xarid qilishingizdan qat'iy nazar. Xohlasangiz dori apparat olasiz, xohlasangiz baramanda aylantirib o'z omadingizni sinab ko'rasiz. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib, kommentariyaga kirib omad deb yozib ketishni unutmaysizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin, qadrdonlar.